Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Mana man sizlar bilan birgalikda yana Liyamada. Yana man bugun sizlarga pul chaqirish, tez va oson pul chaqirish amaliyotini sovg'a qilishni lozim topdim. Buning uchun bizga man mo'lqalamdan foydalanishni xohladim. Siz xohlasangiz qizil ruchkadan foydalanishingiz mumkin yoki qizil markerdan foydalanishingiz mumkin. Xo'p, bu qandoq bajariladi? Bu amaliyot juda ham oson. Albatta hammasi Allohga oson. Demak, boshladik. Hozir sizga nima uchun pul kerak? O'shani aniqlashtirib oling. Kiyimgami, telefongami, uyingiz to'lovigami yoki yana nimadir ehtiyojingizga, bir qaysidir kursda o'qishingizgami? Buni o'zingiz aniqlashtirib oling. Masalan, men yozaman. Menga telefon olishim uchun 11 million so'm 11 million so'm oson kelsin. Mana shundoq qilib yozasiz. Bo'ldi. Albatta Allohga oson. Siz shunchaki sababini keltirasiz va mana shundoq qilib yozib, ko'zingiz tushadigan joyga qo'yib qo'yasiz. Bo'ldi. Bir marta yozasiz, qo'yib yuborasiz borliqqa va amaliyot bajarildi. Barchangizga yuqori kayfiyat tilayman. Sizlar bilan birgalikda Liyamadan birga bo'ldi. Bundan-da qiziq ma'lumotlarni sizga berib borishda davom etaman. Buning uchun siz mana shu Liyamadam kanalimga albatta hozirroq obuna bo'ling, podpisatsiya bo'ling.